Akalar, juda ko'p so'ralgan mavzular. Arrizoda bilsanglar, so'nggi paytlarda атмосферный si ham chiqdi, и turbinasi ham bo'lgan. Ko'p holatlarda qo'yganmiz, shortslarga joylagan ekanmiz, postga kamroq joylagan ekanmiz. Shuning uchun bundan buyog'iga sizlar uchun alohida postga uzoqroq video qilib joylashishga harakat qilyapmiz. Sababi mijozlarimiz, ya'ni ko'p talab qilyapti. Arrizoga qo'yganmisizlar, qanaqa yuradi, qanaqa запчасть lar qo'yasizlar, original qo'yilsa qanaqa bo'ladi, Xitoy qo'ysa qanaqa bo'ladi deb. Gazpro servisda faqatgina har bir mashinani o'ziga xos ravishda original запчасть lar bilan qo'yishlikka harakat qilamiz. Xullas, конце концов, maqsadga o'taman. Arrizo 6 Pro mashinasiga o'ziga xos qilib propan qo'yib berganmiz. 65 litrlik цилиндрованный balon qo'yib berganmiz. Atiga firmasiga tegishli. Armaturalari ham, datchiklari ham hammasi original qilib qo'yib berilgan. Eng qizig'i, balonimizni o'ziga zavod tomonlama 10 yil garantiya beriladi. Endi oldiga keling. Yevropa gazda yangilangan knopkalari bilan qo'yib berganmiz. Bu eskisidan ko'ra sal farqli. Lekin vaholanki, u ham yangi dizaynga ega ekan. Endi motor qismiga keladigan bo'lsak, mashinamiz 1,5 turbinali varianti. Buni атмосферный si ham bor aytganimdek, bu 1,5 turbinasi. Mashina atiga 3300 km yurgan. Bunga biz mashinani motori o'lmasligi uchun, taqalab qolmasligi uchun, chakalab qolmasligi uchun, ya'ni bir so'z bilan aytganda, himoya qilishlik maqsadida propanni qo'yib berganmiz. O'lbam aytganimdek, o'ziga xos ravishda har bittasini, ya'ni injektorni ham o'ziga xos, blok управления si ham o'ziga xos, reduktori ham ot kuchiga mos ravishda har bittasini tanlab qo'yib berganmiz. Ya'ni EMS blok управления si qo'yilishiga shart, sababi mashina turbina bo'lganligi uchun hamda yangi avlod motor turiga kirganligi uchun EMS blok qo'yishligi shart. Sababi bunda ko'proq funksiya mavjud. OBD shtekerlarga ham o'qiydigan variantlari. Dakota 2 o'mlik спатольный injektor qo'yib berganmiz. Turbina bo'lganligi uchun har bitta turbinaga biz albatta спатольный injektor qo'yishlikka harakat qilamiz. Mashina chikib qolmasligi uchun, yaxshiroq yurishlik maqsadida bo'lib ham 2 o'mlikda originali. Buni hozir подделка lar chiqib ketib qolibdi. Ahamiyat berasizlar originalni qo'yishlikka har doim. Qayerda qo'yishinglardan qat'iy nazar. Endi aytganimdek, mashinamiz ot kuchi 136 ot kuchi bo'ladigan bo'lsa, buniki bo'ladigan bo'lsa 170 ot kuchiga ega. 136 mi, 150 mi mashina? 150 ga adashim. 147, adashib ketibman. 147 ga biz qo'ygan reduktorimiz 170 ot kuchiga ega. Har bitta mashinaga qo'yilganda buni ham o'ziga xos ravishda bemalol ot kuchini yetkazib beradi qo'ygan narsalarimiz. Shuning uchun tanlovda adashmanglar, akalar. Qayerda qo'ydirishlardan qat'iy nazar, eng zo'rini qo'ydiringlar. Eng zo'ri hech qachon Gentra, Cobalt, Lacetti'lar narxidaqa bo'lmaydi. O'ziga xos qo'yilganda kamida 100 dollar, 150 dollar разница qilishligi kerak. Shundan ham farqlab olsanglar bo'ladi. Shunaqa sifatli xizmatlarni o'tkazib olmaslik uchun hoziroq kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Agar bizni xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib, Gazpro servisiga tashrif buyuring. Biz sizni kutib qolamiz.